Pramni olib kelyapti, Xitoyda furalar, ha? Pramni Xitoyda o'zi kelyapti mana. Shopir ham Xitoy. Oldin Xitoy furalar bizga meva-cheva olib kelmasdi. O'zlaring ko'rib baho beraverasizlar holatga. Bizga eng kuzatganligimizni bir ko'rinishi bu. Achchiq bo'lsa haqiqat. Chiqdim furani oldiga, bir qator, ikki qator, uch qator mana. Qarang. Yana bitta qoldi. Bir qator, ikki qator, uch qator, to'rt qator, besh qator, olti qator. Mana furalar. O'zlaring ko'rib baho beraverasizlar mana. Chetdan kelayotgan mahsulotlarda furalarning sonini biz 200 ta furada to'ydik. Albatta 300 ta, 400 ta furada meva mahsulotlar turibdi. Shundan hech bo'lmasa 50 furasi olma bilan nok. Shu 50 fura nok bilan olma o'zimizning mahsulot sotilsa, hammamizga foyda. Xalqqa foyda, savdogarga foyda. Ashlarda ham unutib qo'yyapmiz biz. Ishonch yo'qotib qo'yganmiz. Mana furalar qayerdan kelyapti mana Yevropalardan mana. O'zlaring ko'ringlar mana. Qirg'iziston, mana Xitoy davlatida mana. Chetda furalari kelyapti mana Xitoylardan mana. Biz nima uchun video qilyapmiz bu furalarni? Mana ko'ringlar. Chetdan kelayotgan mahsulotlar furada mana qaysi davlat O'zbekistonning furasi olib kelgan. Belarusiyami mana? Ko'ringlar, Eronmi, Pokistonmi mana. Xulosa qilish vaqti chetdan kelyapti. Azlagan valyuta tashqariga chiqib ketmayapti mana. Xitoyda mashinasi mana hammasi o'zlaring ko'rib baho beraveringlar mana. Ha shu olma noklar o'zimizda bor. Xo'p, apelsin, mandarin yo'qolgan. Qolgan mahsulotlarchi mana. Biz bozorlarimiz berib qo'yapmiz. Shuning uchun jon kuydiryapmiz. Shuning uchun kuykyapmiz biz. Shuning uchun harakat qilyapmiz, tinimsiz. Qozog'iston mana oldiga o'taylik, oldiga yuraylik. Qadoqqa e'tibor beraylik, sifatli mahsulotni eksport qilaylik, jon kuydiryapmiz. Ba'da o'qlash, aldash, hiyla, xomuzish, turishini olish, do'ngibay olish, ko'tara olish, shu bugunlik kun bilan yashab olsa, xomuzsa, boshini urib olsa bo'ldi. Ertaga o'ladimi, qoladimi, cho'kib ketadimi? O'zbek mahsulotiga ishonch yo'qolgan. Mana yomonlamayman. Nima qilish kerak? Yomonlaganimizni ko'rsatib beryapmiz biz. Mana fura-furalar kelyapti. Assalomu alaykum. Hormayli aka. Assalomu alaykum. Salomatlar, yaxshimi? Deymizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomat, deymizlar? Salomat. Nima bo'lyapsiz zumlar aka? Ha, rahmat, biz ham yurdik. Mana o'zi taqoli oxir. Ishimiz nech pul? Ishimiz shu aka 6000 beryapti. 6000 ha. Toyif uzumlarchi? Toyiflar 11000, 10000 qilib beryapti. Ha, 10000. Holatiga qarab, ha. Ha, 12000gacha bor. Assalomu alaykum. Kettalar Instagramda yuribsiz. Kechami? Mana shu 118. Aka, o'zimizning xalqimiz hozir aylanib yuribmiz-da. Chetda mahsulotiga talab yuqori bo'lib ketyapti. Yildan yilga. Muskat uzumni bemaza deyishdi, kecha yo'qdim, to'g'risi. Zarkatda edi, Nodir beylarni nimasi. Yeb maza qilasiz, to'g'risi. Bizning mahsulot yomon demoqchi emasman, zo'r. Qandaydir tortin pasayib ketdi. Nech pul? 250 ming yaxshi, Xitoyda muskat uzumi. Hozir mana 5000, 6000. Mana shunday dehqondan 10000 dan arzon olinmagan. 14000 so'm olingan. Dehqondan. 14000 so'm, 18000 so'm chiqqan xolodilnikdan narxi bilan rasxod. Endi bu 6000 hali buni yo'lkaras bozor. Qo'lingizga 3000, 4000 pul tegayapti. Endi buni balla mana 480 mingdan ko'chiryapti kamida. Yaxshi emas-da. Yaxshi emas, aka, yaxshi emas. Biz shu yaxshilash uchun nima qilsak, O'zbekistonda mahsuloti yaxshi sotiladi deb biz ham sizlar qatori bosh qatiryapmiz. O'zbek brendini ko'taraylik. O'zbekistonda har xil millat bo'lsa ham shu O'zbekiston fuqarosida. Mahsulotlarimiz Rossiya davlat, boshqa davlatlardan ishonch yo'qolib qolgan. Nimaga? Xom uzildi. Boshida xom jo'natamiz-da. Keyin oxir aytadiki, Piras aka, qaysi ish boshlanganda parkentga aka keldimmi Zarketga jon aka? Soqoqqa keldim. Aka ammaga. Ha, Amalli bo'lib ketdi o'sha brata. Men bildim, qo'qqis o'tib qopti. Eshitdim uni. Lekin daromad solig'idan 30% to'laydigan ular chet davlat bizdan ko'ra nalog ko'p to'laydi. Buni odamlar aytadiki, "Aqda suv arzon, yo'l kira." Qaysi tarafida ularda ham muammo bor. Lekin ular o'zini ustida o'zini davlatini himoya qilyapti. Biz
o'zi boshimcha qatlam ko'payib qo'ygan. Qanaqa? Men sizning gapingizga kirmayman, siz bu akani gapiga kirmaysiz. Hamma o'zidan kimdir yasab olgan. Bu akamiz to'g'ri gapirsa, biz to'g'ri qabul qilmayapmiz. Yasha. Bizda birlashish yo'q. Hatto tojikmi, o'zbekmi, qirg'izmi, O'zbekiston fuqarosi. Yana bitta masalani ko'tarsangiz. Nimani? Chiqandash vazirlik. Nima? Do'ngibay turishini olishda ham baraka bizda yo'qolib qoldi akalar. Ha, yo'qoldi baraka mana. O'zimiz ham 6 arami, quvvami toshlab bitta joyda. 1 millionga olib 50 million bo'yda qilsam kimdandir eshitasiz-da. Hamma aytib jizitib qoladi. Dehqon agar siz ziyon qilib qolsangiz, siz o'rinib qolasiz. Ha, to'g'ri. O'shani kelishib misol avvaliga 15 ming, 17 ming, 2 ming qo'ydilar. U boshqa narsa. Bo'lsa, Zo'r. hozir rizonchilik bilan. Sotilib ham ketmayapti, ziyonga sotilib ham ketmayapti. Bas faqat vodiy uzum emas, faqat yuruvchi savdolarga baraka bersa. Keyin uzumlar bizniki nimadan chiqqandan keyin tez sifat o'zgarib ketyapti. Shuni ham bir dori-darmonlarni Shu uzumlar ham bo'lmasa qo'yilganda bu uzumni qarang, bu o'ta kuchli uzum bo'lgan bu. Qarang, mana. Tarozi qarang. Yo'mi dori ishlov bermagan. Salomatligingizni rahmat. Voy, Toshkentda Uchiti bozoridamiz. Uzumlarning holati yaxshi, lekin savdo yo'q. Mana ko'ringlar. Karobkada uzumlar. Necha pul mash karobkada uzumingiz? 30 ming so'm. Mana narxlar keskin pasaygan. Shu boshida xomir urilmaganda boshida iyul oyida uzumasi bo'lmaydi. Bizni bozor yili Yevropaga uramiz. Bizni talab qilyapti. Ukraina, Belorussiya, Rossiya, Qozog'iston deyshti. Bozorda o'zimizni o'ldirdik. Nimaga? Bemaza narsani qaysidir davlatga biz eksport qilib berdik-da, o'zimiz sindirdik. Mana shuna holatda mana shu holatga tushdik mana. Mana shuncha uzumlar. O'zimiz sindirdik. Mana bozorda akalarimiz ham fikri shu o'qlanish, xom uzilish. Mana ko'ringlar mana. Bu taraf to'mayapti. Shuncha mahsulot, qancha mehnat turibdi buning ustida. Qancha mablag', qancha pul rasot o'ygan. 75 ming bo'lish kerak, 70 ming. Mana hozir 5 ming so'm. Hamma topib ketadi, asfaltga topib ko'radi. 75 ming bo'lsa-chi. Endi rasxoti bor, endi hamma. Yo, o'zi demoqchimanki, aka bizni mahsulot qo'pol qilayotganda hozir aka yursiz yurib bo'lmaydi. Boshdan chiqdi 2,5 soat aylanib. Bizni mahsulot tekshirsangiz qo'pol qilayotganda juda achinarli holat aka. Juda ham achinarli holat. Mahsulotlarimizni qadolashda birinchi o'rinda xom uzilishligi, erta uzilishligi, erta chiqarib savdoni birinchi foyda qilib olyapti. Rossiyani dasturxoniga boradi, Qozog'iston, Belorussiya, Ukraina qaysi davlatga borsa ham bitta yeyapti, achqibdi yoki hali maza yo'qda, qandaydir odamni o'ziga tortmayapti, taqatini yemayapti. O'sha boshida xom uzayotganlar xatosi birinchi o'rinda. Bu kishmish uzum bo'ladimi, husayni bo'ladimi, qurbo bo'ladimi, gilosmi? Bor narsani gapiryapsiz. Bu qarang mana, odam yo'q. Aka oling mashtarabga oling videoga mana. Qarang, odam yo'q. Nimaga? Nariyoqqa kirsangiz havas qilasiz. Aka to'yib beraymi? Havas qilasiz. Bizni mahsulotlar ham sotilsin. Mana yashiklardan voz kechishimiz kerak emas. Qana ma'noda? Yangicha yashik qilishimiz kerak. Yangi jupakovkalarga o'tishimiz kerak. Chiqib bil. Beznoshka chiqibdi. O'sha 5 ro'z beznoshkaga ham urishmadim, berosa bo'ldi. Bu ham bo'lmadi. Uni ham o'qlashyapti. Nimaga? O'qlaydigan odam bir qatorliklar xurmo deb shunga o'qlayapti. Bizda saviyani ko'tarish kerak. Tushunchani ko'tarish kerak. Dunyoqarashni ko'tarish kerak. Dehqonlar chetga chiqish kerak. Chet oddiy Toshkentga kelib, mana Food City'da import tovarlarni ko'rish kerak. Qadog'ini, upakovkani, uzumlar qanaqa qadoqlangan, xurmolar qanaqa narsani faqat yangi yilda ko'radi. Okey. Mana, yo'q, tushundim. Asrorni bir marta ko'rib, o'rganish kerak. Saviyani ko'tarish kerak. Yoki ko'tarmasa qiyin. Mana shu ahvol bo'lib yuraveramiz. Bizada yo'qdi ma'lum brend qiladigan borsang, karobkaga borsang 54 yil. Aka, bari olsa davlat pul qoplab beradi. Subsidiyasi 200 rubl sotalamiz. Lekin buni ichidan bunaqa 6 kun bilan chiqib tursa. Qanday olgisi kelmaydi-da. Hozir zamon tezlik bilan oldiga qarab yurgan. Lekin to'g'ri shuni yomonlashmas. Mana. Bunday qarang, ichidan 6 kun chiqib tursa, buni noto'g'ri tushunadi, bu kasallik deydi. Nima kasallik bu deydi? Ha buni bu chetlikida qizil bo'lsa bir xil qizil, qora bo'lsa bir xil qora.